Assalomu alaykum, Qubo chorva kanalining aziz va muhtaram obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan hurmatli aka uka, opa singillar, hurmatli hoji ota, hoji onalar, hammalaringga juma ayyom muborak bo'lsin, sog'lik salomatlik, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Bugungi video o'zimizni xonadondan chiroyli ikki bosh yaxshi sinoqda yuvosh mollar bor. Hafta kuniga juma muborak kun, kunlarni sultoni juma kuni hammalaringga muborak bo'lsin. Sanamiz 26 iyun 2026 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumanida, Quvani deyarli центр ida, o'zimiz xonadonda yaxshi sinoqda mollarni e'tiborlaringga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa, ertadan layk bosib, qo'llab quvvatlash maqsadida obuna bo'lib, chiroyli kommentariyalar yozib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, ishonchli sinoqda mollarni sizlarga ko'rsatamiz. Mana, xudo xohlasa, nasib puli sotilib qolsa, sotilgan narxlarni ko'rsatamiz. Yemasa, ichmasa, uzsa, tepsa, o'zini o'zi emsa, kasal kusal nuqsoni bo'lsa, bir aybi bo'lsa, mol bizniki, sinoqda ishonchli mollar. Xudo xohlasa, birinchi molimizni ma'lumotini beramiz. Ikkinchi bolasiga tishi olti kurak, bolasi xunajincha, bolasi 12-13 kunlik bo'lgan. Mana, tutamlari ham orqa tomondan ko'rinishlarini ko'rsatamiz hozir. Mana, tomondan ko'rinishlari, mana bolachasi. Molimizni suti sakkiztadan 10tagacha suti bor. Yeb ichishi, tan joni sog'ligi, sut tepmasligiga, bir yotgan turganda bachadon chiqmasligiga javobini beramiz. Bir hafta sinoqlarga beramiz, xudo xohlasa, ko'rib olasizlar. Vodiy bo'ylab aytilayotgan narxlarni ichida kami bor, доставка si bepul. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Narxini ko'p cho'zib o'tiribmiz. 29 million kami bor, vodiy bo'ylab доставка miz bepul. Bo'ylari 1,25. Xudo xohlasa, indamay chiqadigan yo'g'on yapaloq mol. Mana, tutamlari ham yargina, juda go'zal tutamlari. Maza qilib sog'ib yeydigan mol. Olgan odam baraka topadi. Xudo xohlasa. Buni ma'lumotini bergan ikkinchi molimiz. Mana, uni ham tutamlari shunaqa yumshoq. Mana, kalla ko'rinishlari. Ikkinchi bolasi. Tishi olti kurak yana bolasi novvoscha. 2 haftalik bo'ldi bolasiga. Buni ham shu gapimiz gap, yeb ichmasa, sut tepib, o'zini o'zi emib, kasal kusal nuqsoni bo'lsa, mol bizniki. Bo'ylari 1,25 atrofida, ana, orqa tomondan ko'rinishlari. Hamma yo'g'iga garantiyasi bor buning. Mana. Narxiga keladigan bo'lsak, 31 million kami bor, vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Video davomida yetkazib berolmagan ma'lumotimiz bo'lsa, bemalol telefon qilib 77 311 60 09 ga aloqaga chiqsalaring, o'zim telefonda olaman. Ma'lumotini beraman. Qanaqangi qolib ketgan ma'lumot bo'lsa, yetarli bo'lmagan joylari bo'lsa. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida ertadan laykni bosib, kommentariy yozinglar, obuna bo'linglar. Xudo xohlasa, sizlar uchun xizmat qilamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda diydor ko'rishaylik. Hammalaringga sog'lik, omonlik, oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Musofirdagi ukalar ham sog' salomat bo'lishsin.